Hammaga salom, salom do'stlar. Kayfiyatlar zo'r bo'lsa kerak. Sababi siz hashtag sahifasini tomosha qilyapsiz. Bilasizmi, mana bu ryukzakni hozir shu turishiga 2,5 ming AQSh dollaridan qimmatroqqa baholagan bo'lardim. Sababi ichida hali O'zbekistonga yetib kelishga ulgurmagan, aniqrog'i texno do'konlargacha yetib kelmagan va yaqindagina taqdim etilgan yap-yangi tandirdan endigina uzilgan qaynoq Huawei P30 seriyasidagi 3 ta smartfon bor. Ishonmaysizmi? P30 Lite yengilroq versiya, P30 standart 3-chi flagman smartfon Huawei P30 Pro. Hammasi shu yerda. Video tahlilini boshlasak bo'ladi. P30 Lite smartfonini ochib ko'ramiz. Aynan sizning talab va takliflaringizga binoan. Mana u. Korpusi qop-qora rangda, orqa tarafdan joylashtirilgan barmoq. Ekrani 5.115 dyum diagonali LC display va protsessori Kirin 710 2.2 GHz dan har bitta yadrosi o'zbekcha aytganda toshi, tezkor xotirasi 4 GB va doimiy xotirasi 128 GB. Aynan shunaqangi talqini bu. Not for sale, ya'ni sotuv uchun mo'ljallanmagan variant, sotuv uchun chiqarilmagan talqini mana shu 3 ta smartfon. Jamlamasdi, demak, SIM kartani chiqarish uchun maxsus bunaqangi moslama. Quick charge, ya'ni tezkor quvvatlantiruvchi ushbu adapter 9 volt 2 amper tok chiqarib beradi. Tezkor quvvatlantira oladi. USB kabeli Type C. Sifati uncha zo'r bo'lmasa-da quloqchinni jamlamasiga qo'shibdi. Yaxshi. Mana ko'rishimiz mumkin, smartfon birinchi marta yonayapti va tilni tanlash imkoniyati taqdim etilyapti. Aynan Huawei kompaniyasi dunyoning barcha mamlakatlarida o'zining smartfonlarini ko'rishni istaydi va shu sababdan istalgan tilni o'rnatishni xohlab har doim harakat qilgan. Lekin tan olish kerak, hattoki o'zbek tili yo'qda tursin, rus tilida ham ichida ba'zi bir funksiyalarda xatoliklar kuzatiladi, ya'ni to'liq tarjima qilinmagan. Mana smartfon yondi, ko'rishimiz mumkin. P30 Pro da ham, P30 da ham mana shu tomchisimoni kameradan foydalangan va bu texnologiya biroz eskirgandek nazarimda. Kamerani olib tashlash yoki boshqacha yo'lni tanlash mumkin edi. Mayli, MIUI 9 ning dizayni negadir yoqmaydi. Sababi uning har bitta ikonkalari bittasi 2D qilib ishlangan bo'lsa, bittasi 3D, bittasi esa umuman minimalizmdan foydalangan, bittasi esa umuman boshqa narsani ko'rish mumkin. Xullas, bir-biriga qandaydir yaqinlik, o'xshashlik yo'q. Buning uchun esa sizga mavzular bo'limi yordam beradi. Xo'p, oldagi kamerasi sifat yaxshi. Mana qo'lim barmog'im ko'rsatganimda suratga olyapti. Xuddi Samsung kompaniyasining smartfonlari kabi. Endi korpusiga keladigan bo'lsak, yon tarafida blokka tushirish tugmachasi, ovoz baland pastlagich, SIM karta slotlari, 3,5 mm audio jack, ya'ni ovoz uchun port, hamda USB Type C porti, mikrofon va dinamik uchun tirqich. Lekin budget smartfon uchun bo'ladi. Narxi esa ekranlaringizda aks etib turibdi. Endi P30 smartfoniga navbatni bersak bo'ladi. Smartfon o'zi birinchi marta yonguniga qadar biz kutisida nimalar bor ekanligini sizlar bilan bir bo'lamiz. SIM kartani ochuvchi moslama va aytish mumkinki light versiyadan ko'ra tezroq yondi. Demak, kitoblari, turli xil makulatura bor. Super charge, tezkor quvvatlantiruvchi 5 volt 4,5 amper tok chiqaradi. USB Type C, biroz yaxshiroq quloqchini. Korpusi endi P-Lite ga qaraganda ancha yaxshi. Endi ko'rsatkichi bo'yicha emas-ku, korpuslari bo'yicha mana solishtirishimiz mumkin. P-Lite biroz kattaroq, qo'lda juda ham zo'r turibdi. Romlari metal. Xush kelibsiz. Ishni boshlash favqulodda chaqiruv, maxsus imkoniyatlar. Ishni boshlaymiz. Hammasini qabul qilamiz, ko'ramiz, rozilik bildiramiz shartlarga. Smartfon yozsa bo'ldi. Hammasini yoqamiz va mana u. Tomchisimon qilib joylashtirilgan kamerasi P30 da 24 megapiksel bo'lgan bo'lsa, bunda endi 32 megapiksel HDR. Huawei kompaniyasi P20 smartfonlardan boshlab dizayniga juda ham ahamiyat berishni boshladi va mana ko'rishimiz mumkin ajoyib gradientda ranglarni uyg'unligini va ko'k rang qora rangga aylanishi, xullas juda ham unikal tarzdagi korpuslarni ishlab chiqarishni boshladi va bu narsani keyinchalik sekin-sekin Xitoyning boshqa kompaniyalari, boshqa firmalari, boshqa brendlari sekin-asta o'zlashtira boshlashdi. Yon tarafida doimgidek o'chirib yoqish tugmachasi,
ovoz baland past qilish tugmachasi orqasida 3 ta kamera, chaqnoq va 2 ta sensorlar yorug'lik uchun, yorug'likni aniqlash uchun, SIM kartani joylashtirish uchun tirqich. Pastida esa 3.5 mm audio jack, antennalar, mikrofon, USB Type-C porti va albatta dinamik. EMUI 9 operatsion tizimida o'zini ruschasiga aytgan oblochkasida ishlaydi. Ekrani 6.1 zoll, 2340x 1080 piksel kenglikda OLED ekran bu va protsessori Kirin 980, ya'ni eng mashhur hozirgi kundagi telefon protsessorlaridan biri. U 2.6 GHz'lik 8 ta yadrodan iborat. Tezkor xotirasi 6 GB, doimiy xotirasi esa 128 GB. Akkumulyatori quvvati soatiga 3650 mAh, korpusi 3 xil rangda chiqariladi. Schwarz, Blue va Aurora. Demak, mana bu korpusning nomi Aurora. Samsung Galaxy S10 smartfonini men sinovdan o'tkazganimda, u biroz ekran, ya'ni aynan mana shu qismidagi blokdan yechish texnologiyasi, ekran ostida joylashtirilgan daktiloskopik skaneri tezkor ochmayotganini guvohi bo'ldim. Ekranning mana shu qismida barmoq izi skaneri joylashtirilgan. Hozir tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Aniqlashni boshladi. Barmoqni turli xil nuqtalarini, turli xil joylarini tekizib o'tish kerak, sababi smartfonga istalgan barmoqni istalgan qismi bilan tegib ketish mumkin. Aynan blokdan yechish jarayonida va muammolar yuzaga kelmasligi uchun barmoqni kengroq skaner qilish talab etiladi. Maslahat beriladi. Qaysi qismi qolib ketganini ham aniqlayapti. Maxfiylik qayd etildi. Okay. Yechildi. Yaxshi. Yechildi. Yaxshi. Yechildi. Yaxshi, qoyil. Muammo yo'q, yaxshi ishlayapti. Old kamerasi P30 Lite'ga nisbatan yaxshiroq kadrlarni yaxshi ko'rsatyapti. Kamerada ko'rinyaptimi? Hozir biz siz bilan P30 Lite hamda P30 smartfonlarni Huawei'dan ochib ko'rdik, tahlil qildik. Og'irligiga keladigan bo'lsak, P30 Lite'dan biroz og'irroq. Endi gal so'nggi flagman smartfonga. P30 seriyasidagi Huawei'ning eng kuchli va eng qimmat smartfoni. Uning narxi 999 euroga baholangan, lekin undan ham qimmatroq bo'lishi aniq O'zbekistonga yetib kelganda. Oldagi selfie kamerasi selfie sensori bilan 5 ta kameradan iborat Leica texnologiyasi bilan hamkorlikda qilingan. To'g'risi mana shu ovoz, mana shu jarayon menga juda ham yoqadi, chunki yangi smartfonlarni ochib ko'rish qandaydir. Bir necha soatlarda so'ng smartfon mana ochildi. Xo'p, mana u. Xuddi bundan avvalgi P30 modeldagi kabi SIM karta slotini ochish uchun maxsus moslama, ichida kerakmas bo'lgan makulaturalar, adaptera, ya'ni quvvatlagichi biroz og'irroq va aytish mumkinki u supercharge texnologiyasi, maksimal 40 Watt, ya'ni 40 watt tok chiqarib berib, smartfonni o'ta tezkor quvvatlantiruvchi texnologiyaga ega. 30 daqiqa ichida, ya'ni yarim soat ichida 70% gacha to'ldira oladi. P30 modeldagi quloqchin porti USB jack, ya'ni 3.5 mm audio port bo'lsa, bunisida mana ko'rishimiz mumkin USB Type-C. Aynan mana shu flagman smartfonda audio port uchun hech qanday joy qoldirilmagan. Alohidan olib tashlaymiz, vaqtinchalik alohidan. Ko'rishimiz mumkin yon tomoni va orqa korpusi kristal tamoyish shashkasiga ega va ekran chetlari edge, ya'ni bukilgan ikkita tomoni. Samsung kompaniyasi 3 yil avval edge smartfonlarni, ya'ni ekran cheti bukilgan smartfonlarni taqdim etgan edi. Mana Note 9 da ham ko'rishimiz mumkin bu texnologiya bor, lekin xuddi shu smartfonni endi 3 yildan keyin, 3 yil o'tib Huawei da ko'ryapmiz. Mana ekran chetlari bukilgan edge va orqa tarafi ham shunaqangi bukilgan. Orqa tarafining bukilishi menga Mi smartfonlarni eslatib yuboryapti. Adashmasam, o'zbek lotin tili ishni boshlash. Ko'rishimiz mumkin ekran chetlari maksimal tarzda kichraytirilgan, 32 megapiksellik frontal selfie kamerasi bor. HDR tasvirlarni hosil qilsa bo'ladi. Baland past qilish tugmasi hamda smartfonni o'chirib yoqish infraqizil port, ya'ni televizor shu kabi texnikalarni, uydagi texnikalarni boshqarish uchun masofadan mikrofon va ikkita antennasi. Chap tarafida esa hech qanday portlar, slotlar yo'q, tugmachalar ham yo'q. Pastida esa SIM kartani joylashtirish uchun maxsus slot va aytib o'tish mumkinki,
P30 Lite SIM-картаны жойлаштыручы слот тепада еді. P30 на озыда чап тарапыда жойлаштырылген еді. Ва P30 Pro да енді тегіда. 3,5 мм аудиопортны алып ташешкен, ва уны орныге айнан мана шу слотны жойлаштырышкен. Сбатлашшу молжаленген, динамик жойлаштырылмеген. Бұндан авалгі смартфон кәбі. Бұндан авалгі смартфонда P30-ын озыда. Mana bu yerda ingichka qilib dinamika joylashtirilgan edi va ekran tagidan chiqadi deyishimiz mumkin suhbatlashadigan ovozimiz va stereo ovozlar ham xuddi shunday yangraydi. Tepa tarafdan display ostidan ovoz chiqsa, ikkinchi kanalni ovozi pastdan jaranglaydi. Dinamikani ovozi berkitilganda tepadan unchalik baland ovoz chiqmayotganini ba'zi bir blogerlar payqab qolishdi. Demak, faqat suhbatlashish uchun kerak bo'ladi aynan display ostidan chiqadigan ovoz texnologiyasi. Ikkitalik chaqnoq o'rnatilgan va bu yerda ranglarni aniqlab oladigan maxsus sensor datchiklari bor. Bu sensor datchiklari kameraga atrofdagi ranglarni aniq ilg'ab olish uchun ko'maklashadi, yordam beradi. Orqada bitta, ikkita, uchta, to'rtta kamerasi bor. Mana chaqnoq tagida ham maxsus kamerani ko'rishimiz mumkin, ajratib olingan. Faqat oq-qora rasmlarni tushirishga mo'ljallangan kamerani modulini olib tashlashgan sensorni. Uni o'rniga esa ajoyib bir mana bu ko'rishimiz mumkin, to'rt burchak kamera joylashtirilgan. Buni sababini ham birozdan so'ng tushuntirib o'taman. Birinchi kamerasi 16 mm li ultra keng burchak ostida tasvirlarni hosil qilish uchun kerak bo'ladi bu. 20 megapiksellik birinchi kamerasi mana ko'rib turganingiz. Aperturasi esa f2.2. Optik stabilizatsiyasi yo'q, lekin ikkinchi mana o'rtada joylashtirilgan doimiy suratlarni olish uchun mo'ljallangan kamerasida bu sensorda optik stabilizatsiyasi bor. Doimiy odatdagi suratlarni aynan mana shu 40 megapiksellik kamerasi orqali tushirishingiz mumkin. Agarda qo'shimcha imkoniyatlarni, qo'shimcha turli xil boshqacha ko'rinishdagi tasvirlarni hosil qilaman desangiz, sizga mana bu yonda turgan 3 ta kamera yordam beradi. Telekamerasiga keladigan bo'lsak, ushbu kamera juda ham yaqin tasvirlarni hosil qilishi mumkin. 50 marotabagacha kadrlarni yaqinlashtirib, smartfondan suratga olish mumkin. Periskop tarzida aks qaytarish yo'li orqali kadr, ya'ni yorug'lik buni ichiga tushadi va maxsus periskop yordamida yon tarafga tasvir yuboriladi va aynan smartfonning mana shu qismida linzalar orqali o'tgan kadr smartfonni ichiga tushadi. Bu sizga 5 marotabagacha optika orqali optik yaqinlashtirishni qo'lga kiritish mumkin, 5 karra. Yana dasturiy ta'minot orqali shunday qilinganki, yana 5 karra yaqinlashtirib qo'shimcha suratga olish mumkin, ya'ni jami 10 marotaba yaqinlashtiruvchi kadrlar hosil bo'ladi. Sizni ko'zingizdan ham hattoki juda ham zo'r ko'radi bu smartfon. 40 megapiksellik kameradan mana shunday kadrda suratga oladi, mana shunday rakursda atrofni va endi keng burchak ostida suratga oluvchi birinchi tepada turgan kamerani imkoniyatini ko'ramiz. Mana qancha kenglikda ko'rishimiz mumkin, atrofni juda ham zo'r oladi. Kengligi yaxshi. Atrofni endi to'g'ri biroz baliq ko'ziga o'xshab suratga olyapti, lekin muhimi atrofdagi ko'p narsa tushyapti, ya'ni katta burchak ostida suratga olyapti. 3-chi kameraning imkoniyati mana aytganimiz telekamera, u 5 karra yaqinlashtirib suratga olyapti, mana 10 karra. Ko'rishimiz mumkin. Fokus olarmikan? 10 karra yaqinlashdi mana, fokus oldi. 2,5 sm yaqinlikda makro suratga olyapti, demak, va'da qilinganidek, aytilganidek haqiqat bo'lib chiqyapti kamerasining sifati. Bu kamerasi 3D skanerlash uchun kerak bo'ladi. Masalan, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, portret rejimidagi tasvirlarni hosil qilish uchun Dixomark talqini bo'yicha aynan mana shu smartfonning kameralari 112 ballni qo'lga kiritdi va dunyodagi eng kuchli kamera fon deb hozirda birinchi o'rinda reytingda turibdi. Do'stlar, agar siz mana shu smartfonlarning kamerasi haqida batafsil bilishni, tunda qanday suratga olishini ko'rishni istasangiz, izohlarda fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Talab bo'lsa, albatta alohida video tayyorlab joylashtirishga va'da beraman. Huawei P30 Lite, P30 hamda P30 Pro smartfonlarini esa tez kunda yurtimizdagi Elmakon do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Aziz do'stlar, mana ko'rdingiz, yangi Huawei P30 seriyasidagi smartfonlarni ochib, bir-biri bilan taqqoslab ko'rdik, ularni texnik imkoniyatlari bilan tanishdik va bu O'zbekistondan turib tayyorlangan aynan mana shu smartfonlarning birinchi videosi deb maqtana olamiz. Demak, GM blogni kuzatishda davom eting va albatta izohlaringizni kutamiz. Siz menga mana shu 3 ta smartfondan qaysi birini ishlatib ko'rishni tavsiya etgan bo'lardingiz. Hozirda Samsung Galaxy Note 9 ni ishlatyapman, lekin menda shunday imkoniyat bor, mana shu 3 ta smartfondan birini tanlab o'zimda olib qolish. Fikrlaringizni izohlarda kutaman. Hozircha esa xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Yana ko'rishamiz.